Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar hamda qadrli yoshlar. Mana bugun farmakologiya fanidan adrenal reseptorlarni falajlovchi dori vositalar to'g'risida gaplashamiz hamda sizlar bilan barcha biz uchun zarur bo'lgan ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Adrenergik sinapslarni qamallovchi vositalar o'z o'rnida ikkita guruhga bo'linadi. Adrenal blokatorlar hamda simpatolitiklar. Adrenal blokatorlarning o'zi ham 3ta turga ajratiladi. Alfa, beta hamda ham alfa ham beta adrenal blokatorlar. Demek, adrenal blokatorlar alfa adrenal blokatorlar. Bu dori vositalariga doksasazin, terazazin dori vositalari kiradi. Beta adrenal blokatorlar, ya'ni alfa 1 hamda beta 1. Beta 1 adrenal blokatorlarga esa bisoprolol, atenolol hamda metoprolol. Ya'ni sotuv nomi egilok yoki betalok deyishimiz mumkin. Demak, ham alfa ham beta adrenal reseptorlarni bloklovchi vositalar bularga ham alfa ham betaga labetalol dori vositasi kiradi. Demak, slaydga qaytamiz. Adrenal blokatorlar, alfa adrenal blokatorlar. Bular selektiv hamda selektiv bo'lmagan alfa adrenal blokatorlarga bo'linadi. Beta adrenal blokatorlar ham xuddi shunday selektiv hamda noselektiv bo'lgan dori vositalarga bo'linadi. Ham alfa ham beta adrenal blokatorlar ham o'sha biz aytib o'tganimizdek labetalol dori vositasi kiradi. Alfa adrenal blokatorlar. Alfa 1 adrenal blokatorlarga ko'rib turibsiz. Mana juda ko'p dori vositalarimiz bugungi kunda qo'llaniladigan mana alfasazin, daksasazin, tamsulazin. Tamsulazin bu prostata bezining xavfli, yengil bo'lgan giperplaziyasida qo'llaniladigan dori vositasi hisoblanadi. Alfa 2 adrenal blokatorlar bu yoximben. Bu tibbiyot amaliyotida kam qo'llaniladi. Chunki buning nojo samaralari ko'p bo'lganligi tufayli biz shifokorlar kamroq tibbiyot amaliyotida qo'llaymiz. Alfa 1 hamda alfa 2 adrenal blokatorlar nitsergalin, digidroergotamin, digidroergokristin, fentalamin dori vositalari kiradi. Bu dori vositalari kompleks gipotensiv dori vositasi sifatida qo'llaniladi. Selektiv bo'lmagan alfa adrenal blokatorlar fentalamin hamda tropofen dori vositasi kiradi. Bular periferik qon aylanishining buzilishlari, reno, endoartrit, obliteratsiyalovchi ateroskleroz, trofik yaralarda, sekin bituvchi yotoq yaralarda, fioxromositomalarda, giperadrenalinli qandli diabetni davolashda ishlatiladi. Selektiv bo'lgan alfa 1 adrenal blokatorlar, bular noselektiv bo'lgan adrenal blokatorlarga nisbatan noxush ta'sirlari kam. Misol uchun prazazin, doksasazin, terazazin bular vazoaktiv alfa adrenal blokatorlarni qon tomirlari bilan birgalikda alfa adrenal blokatorlarni kamroq qamallaydi, falajlaydi desak ham bo'ladi. Qon tomirlarini kengaytiradi, qon bosimini tushiradi, taxikardiya chaqirmaydi, miokarditning zo'riqishini kamaytiradi. Alfa adrenal blokatorlar xavfli bo'lmagan prostata bezi, biz yuqorida aytib o'tganimizdek, xavfli bo'lmagan, ya'ni prostata bezining kattalashuvi, giperplaziyasi da davolashda butun jahonda bugungi kunda eng ko'p qo'llanilayotgan dori vositalaridan biri hisoblanadi. Selektiv bo'lgan alfa adrenal blokatorlar, bular kuchli gipotensiv ta'sirga ega, ammo bu ortostatik kollaps, yurak yetishmovchiligini kuchaytirganligi sababli hozirgi vaqtda tibbiyotda nisbatan kamroq qo'llanilyapti. Selektiv bo'lgan vazoaktiv alfa adrenal blokatorlar esa lipidlar almashinuviga ta'sir qiladi, uglevodlar hamda sidik kislota almashinuviga ta'sir etmaydi. Beta adrenal blokatorlarning beta 2 hamda beta 1
adrena blokatorlarını biz ko'rib chiqamiz. Bundan noselektiv hamda kardioselektiv dori vositalarini ko'ramiz. Noselektiv dori vositalar bo'lsa, nadolol, propranol olishimiz mumkin. Timololni juda ko'p ko'z amaliyotlarida qo'llanadigan dori vositamiz bu. Timol, timolol endi sotuv nomlari har xil nomda chiqadi, lekin ta'sir etuvchi moddasi bu timolol. Metoprolol yuqorida to'xtalib o'tganimizdek, betta adrena blokatorlarini kardioselektiv vositalariga, bularga atenolol, besaprolol, besaprolol, ya'ni kankor deb sotuv nomlariga to'xtaladigan bo'lsak, xo'p, talinolol, esmolol, nebivolol va hokazolar. Bular bu dori vositalari gipotenziv dori vositasi sifatida eng bugungi kunda keng qo'llaniladigan dori vositalari hisoblanadi. Betta adrena blokatorlar tasnifi. Demak, noselektiv betta adrena blokatorlar simpatomimetik faollikka ega bo'lmagan noselektiv betta adrena blokatorlar. Bular propranol, timolol, sotolol, propranolol bu dori vositalari keladi. Ya'ni anaprilin deyishimiz mumkin. Simpatomimetik faollikka ega bo'lgan noselektiv bo'lgan adrena blokatorlar esa bu oksiprinolol. Demak, kardioselektiv simpatomimetik faollikka ega bo'lmagan noselektiv adrena blokatorlar bu atenolol, metoprolol, egilok, betalok dori vositalari bular 25, 50 mg, 100 mg dozalarda ishlatiladi. Albatta, bu dori vositalarini dozalashni biz kasallikning darajasiga qarab albatta belgilaymiz. Demak, simpatomimetik faollikka ega bo'lgan neselektiv betta adrena blokatorlar bu atsibutolol hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, selektiv bo'lgan adrena blokatorlarning bir necha bugungi kun tibbiyot amaliyotida qo'llanilgan xillarini ko'rib turibmiz. Mana atenolol deyishimiz mumkin, adjikom va sotuv nomi akos, atenolol yana atenosan, betakart, vilorin deyishimiz mumkin, atsikar, betaksol, betak va hokazolarni misol keltirishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu dori vositalarimiz, bu hammasi betta adrena blokator, ya'ni gipotenziv dori vositalari sifatida qo'llaniladi. Alfa, betta, ham alfa ham betta adrena blokatorlar. Ko'rib turganingizdek, butil amina gidroksin rapoksi fenoksimetil, ya'ni metil oksidiazol unumlari. Bular albitor bo'lishi mumkin, fraksadolol, labitolol, betolol. Ko'rib turganingizdek, mana ko'z amaliyotida ko'p qo'llaniladigan fraksadolol dori vositasini rasmi. Demak, karvidilol, karvidilol ham gipotenziv dori vositasidan, ya'ni surunkali arterial davleniyasi, arterial bosimi yuqori bo'lgan bemorlarda eng ko'p davomli davolash sifatida ishlatiladi. Bu dori vositalariga keladigan bo'lsak, bular mediatorga tuzilishi o'xshash va mediatorga konkret ta'sir eta oladi deb olishimiz mumkin. Miokardning betta 1 retseptorlarini bloklab, yurakning qisqarish kuchini va chastotasini, ya'ni daqiqalik va urish tezligini kamaytiradi. Kuchli yurak yetishmovchiligida esa bu qo'llanilmaydi, xavfli hisoblanadi. Bular aritmiyaga qarshi ta'sirga ega, yurak avtomatizmini, o'tkazuvchanligini, miokardning qo'zg'aluvchanligini va uning ektopik o'chog'ini kamaytiradi hamda bloklaydi. Yana yuqoridagilarni aytadigan bo'lsak, renin sekretsiyasini, kalsiyning hujayraga kirib borishini, tashilishini kamaytiradi. Ya'ni kalsiy kanallari blokatorlari deyishimiz mumkin. Demak, qo'llanilishi yurak ishemik kasalliklarida zo'riqish, stenokardiyasi, nostabil stenokardiya, miokard infarkti, arterial gipertenziya banning ba'zi shakllarida ishlatishimiz mumkin. Arterial gipertenziya, yurak ritmining buzilishlarida ham bu betta adrena blokator dori vositalarini qo'llashimiz mumkin. Triotoksikozda, migrenda va bezovtalikda hamda boshqa gipotenziv dori vositalari bilan kompleks qo'llashimiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar hamda qadrli yoshlar, mana bugun biz farmakologiya fanidan adrena retseptorlarini falajlovchi dori vositalar to'g'risida siz bilan gaplashdik hamda sizlarga yetarli bo'lgan ma'lumotlarni berdik deb o'ylayman. Keyingi darslarimizda yana shu mavzu haqida kengroq, batafsilroq ma'lumot beramiz.